Shu golimiz, masalan, kechdan, azizlar, правило bo'ladi, qalin gilam. Uylaringizni pullarini chiqarib jasab, ko'p odam kvadrat metrini chiqarishga qiynalishi mumkin. Masalan, kechdan uyingiz eni 3,5 metr, uzunasi 5 metr. Shu gilamdan olsam necha so'm bo'ladi desangiz, 115 dan girib beradigan bo'lsak, 2 million so'm bilan 3,5 5lik joyingiz tushaladi. Endi 3,5 6lik joyni tuzayapman desangiz, 3,5 6lik joyingiz shu gilam bilan, qalin gilam bo'ladi bu. 115 ming so'mdan girib beradigan bo'lsak, 2 million 400 ming so'm pul bo'ladi. Meni joyim 4-6 desangiz, sizni joyingiz 4-6 bo'ladigan bo'lsa, bu gilamni narxi, оптом narxi, yana shuni aytaylik, оптом narxi. Siz birni olasizmi, ko'p olasizmi, farqi yo'q. Доставка xizmatlarim ichida 2 million 760 ming so'm pul bo'ladi. Meni uyim 3-5lik deydigan bo'lsangiz, 1 million 725 ming so'm bo'ladi. To'y olib borjakman, 3-4lik, 3-4lik joyim bor deydigan bo'lsangiz, 1 million 380 ming so'm pul bo'ladi. Azizlar, bu gilamni yuvsangiz rangi ochiladi, usti искусственный emas, orqalari клей siz, sifat taraflama utasiz. Bu gilamni olsangiz ham narxi arzon. Ko'p vaqt xizmat qiladigan gilamlardan. Buni ochiq цвет ham bor, qizil цвет ham bor, серый цвет lar ham bor, oq цвет lar ham bor. Oladigan vaqtingizda bir telefon qilsangiz, bemalol telefon qilaverasiz, telefonlarga javob beramiz. Bu gilamimizni narxini, razmerini so'rasangiz, hamma данный larni aytamiz, adreslarni berasiz, olib borib, mana uydan pulni berib beraverasiz. Murojaat uchun 91lik 437 75 54, Xorazm, Xiva shahrida Уголок kofeni orqa tarafi, районный больница ni yo'lida do'konimiz joylashgan, magazinimiz. Kelaverasizlar, murojaat qilaverasizlar, sifatli gilamlardan xarid qilaverasizlar, sog'liq bo'lsa.